Ha ha ha. Boyata, undan yomoni bor. Kelajak yo'llarimiz tep-tekis bo'ladi ekan. Mashallah. U yo'llarda faqatgina boylar yuradi. Bizlar o'xshagan oddiy xalq esa oltin qo'ltinlarda botib tushunib beraveradi ekan. Astag'firullah. Qarang, kelajakda yana mashinalar paydo bo'ladi ekan, mana shu yo'llarda yurish uchun. Bu mashinalar gaz yuradi ekan. Mashallah. Lekin gaz bermaydi ekanlar. Astag'firullah, astag'firullah. Boyata, imunda qimizsizni ekan. Rahmat, rahmat. Boyata baribir siz havasim ketadi lekin. Javlonboy, manga havas qilmang, siz harakat qiling. Yoshini olsak, yoshlaysan. Bay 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 bay. Amonsiz. Javlonboy, bu qimiz asli kimniki? Boyata, qimiz qozoqlarniki. Javlonboy, qimiz kimniki? Boyata, qimiz qirg'izlarniki. Boyata, bu qimiz otniki-ku. O, mashallah, mashallah. Boyata, ko'rsangiz oqshom tushimda yalang'och erkak shuvingni qo'labdi meni. Zo'rdan qochib qutuldim axir. Axir tutilib qo'yaversang bo'ladi-ku. Yalang'och erkak men edim-ku. Boyata dush deganda oqshom men yomon dush ko'ribman. Men dushimda ikki qat bo'lib qiz o'qibman. Ha, gulmang, shunga kayfiyatim yo'q meni. Javlonboy, Javlonboy, eskilarda bir gap bor. Siz kayfiyatingizni tushirmang. Erkak kishini dushi tersine keladi deydi. Xudo xolasa o'g'il tug'asiz. Ha, Boyata. Ha, uzr. Javlonboy, sizni bu yerga chaqirganimni sababi bir yangangizni qo'limdan bir palov yeb ko'ring devadim. Mayli, boyata. Oshimizni bir dotib ko'ring. Ina, ina, ina. Bay, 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 bay. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Mehmon, mehmon. Osh bo'lsin. Boyata, bu palov ne degan masala? Siri nima buni? Ina siri. Bu palovimiz ina shu voha paxta yog'ina pishgan. Bizani hamma ovqatlarimiz ina shu voha yog'ina pishadi. Shuning uchun ham dim mazali. Voha yog'i sizlar ham tavsiya etaman.